Ertalab ham tushibdi. Ertalab tushibdi-ku. Ha. Ofisga Hallo, obunachilar, sizlar bilan men. Ha, Ofisga borish kerak. Так. Xo'p. Men rejalashtirgan o'g'rilikni qilolmayman. Nimaga desanglar, chunki yerda parolni topolmayapman. Shuning uchun boshqa reja qildim. Ishga borishim Molxonani orqasidan joy-joy qildim. Kichkinagina Ishga. Давай. bo'laveradi. Ishga borish kerak. Men aytgancha ish olgan edim, bozor. O'rmonda tashqarirog'ida. Xo'p, unda ketdik. Ketdim. Bu tarafdan edi. Qayerda edi? Qani? Boramiz. Xo'p. Boramiz, qani. Gap bo'yapmi? Xo'sh, ofisga borsam, ishlarimni qilishim kerak. Так. Xo'p. Tezroq bo'lish kerak. Hop, mana ofisga ham keldim. Xo'p, tezroq borish kerak. Так, oshxonaga narsalarni yozib ketaman. Xo'sh. Aha, bo'ldi. Oshxonaga borsam kerak. Aytgancha, obunachilar, men oshxonada ishlayman. Так. Xo'jayin bor. Bunday Boyopa ishga o'tiramiz. Boyopa tezkor ekan. Qani? Yaxshi. Ya. Yaxshi. Так. Oxir qalaysan? Yaxshimisan? Ha, yaxshi, o'zingchi? Yaxshi. Kunam isib qoldi-ya. Shuni isib ketyapman. Qayerda ishlayapsan? Ha, mana shu yerda oshpaz bo'lib ishlayman. Men kirmoqchi edim, meni olishmadi. Ha. Ha, bo'pti, Ye, men ishimni Obid, qalaysan? Yaxshimisan? Ha, yaxshi. Nima gap? O'zingda nima gaplar? Bola chaqa yaxshimi degandek. Qanaqa bola chaqa? Hazillashyapsanmi? Ha, shu. Unda bo'pti. Mayli. Xo'p, ishxonaga ham kiramiz. Так. Ochamiz. Нормально, нормально. Va bunda eshikni ochamiz. O'pa, bo'ldi. Mana men mana shu joyda ishlayman. Ovqatlanishga borish kerak. Qani. Bitta Mayli. ovqatlar. Ovqatlar bor. Ha, bitta o'zi tayyor pishirilgan ovqatlar ham bor. Isitib beraman bularni. Va qo'yib qo'yaman. Xo'p, unda Kola olib kelishim kerak. Go'shtlar, или bitta kola. Keyin bitta pivo. Так. 5ta steak, Ha, keyin salom. 2ta sabzi Xullas. va bitta oltin, yo'q, 2ta oltin sabzi. Так. Uni oyligini berib kelishim kerak. Xo'sh, oshpazmi? Ha, mayli. Yo'q, what the? Ya, nima bo'lyapti? Xo'p, unda tepaga chiqib Sizlarni oyliginglarni olib keldim. Mana 64 ta diamond bo'lib olasizlar. Voy, Так. Ol. Rahmat. Voy. Yaxshi. Yaxshi qolsa dabdala bo'lar edi. Yo'q, xonasida yo'q ekan, mayli. Menga kola kerak edi, kola olaman. Yaxshi, ketdik. Yigit bu yerda kimga beraman? Ofitsiant ham bo'lib ishlayman, obunachilar. Buni ham aytishim kerak edi. Tepaga chiqishim kerak. Zakazlarim tayyor bo'lgan bo'lsa. Yaxshi. Shu yerga tashlab ketaveraman. Ey, sen bu yerda nima qilyapsan? Ko'ra. Bu meniki-ku. Sen nima qilyapsan bu yerda? Hoy. Keyin sabzi, ha. Nima qilyapsan bu yerda? Men ishlayapman. Nima qilyapman? Sen necha kundan beri bu yerda ishlayapsan? 3 oydan beri ishlayman. Nima? Ha? Laq. Fu, ahmoq. Hey, bularni tashlab borish kerak. O'zingni tashlab borish kerak, musobaqaga. Yo'q, rahmat degan qilib berayotganimga. Hali to'lashing kerak, 3 oyda hali ham to'laganing yo'q. Boysan, lekin to'lamaysan, keraksan. Hop, unda kiramiz, ishni davom ettiramiz. Televizor ko'rib o'tirsam, bolakay, nima qilsan, o'ynama. O, boy, hali meni oshi yetgan. Voy, ay, oyog'im. Voy, yiqilib tushdim-da, shu o'zi apasini yedi. Oyog'im. Men endi uyga boraman. Voy, oyog'im. Yugurib keyin bolalar videoni yoqaman. Endi 3 kun ishlolmayman, chunki tepadan 3-qavatdan yiqilish просто так реальный holat. Bunda oyog'im ham ancha yaxshi bo'ldi. Qorin to'yg'izib olamiz. Oltin sabzi yeb to'yapti. Biron nima olay. Uyimda ovqat ham yo'q. Tak. Yaxshi. Boramiz. Voy, ko'chaga chiqaychi. Ko'chaga chiqaychi. Qorinni ham to'yg'izib oldim. Ovqat yo'qmikan? Qani? Qani? Mana shu yerda bir pas o'tiray. Shu ko'chada o'tirgim kelyapti-da. Ana boymi? Ey, boy! Boy opa, nima qilyapsiz? Nima qilyapsiz? Nima ishing bor? Kimdan so'rab meni agarbatimga kirdingiz? Ey, boy! Boy deyapman. Boy. O boy, bu yoqqa chiq. Chiq deyapman, boy. Bu yoqqa kel. Ushlab olsam yomon qilaman. Napandek qilaman, boy. Bu yoqqa kel. Bu yoqqa kel. Loy, boy. Boy. Sen kimdan so'rab meni agarotimga kirding? Sigiri tepalar uryapti bu to'p. Ishim katta, sen latta doim bo'lgan holatda, tushunsanmi, u latta. Ahmoq. Golem hozir seni dardarang chiqadi. O golem baqi. Voy. Bu yoqqa kel, u gul. Golem. Bu yoqqa kel. Urtashma. Nimaga meni urmayapti, tushunsanmi? Boy, chunki men ham go'limni kiymidaman. Shuning uchun urmayapti. Ey, go'lim qara, jigar, mana meni uryapti-da. Shu yerda. Oy, nima? To'xtab tur hozir. Men seni pichog'imni olib chiqay. Men ham hozir olib chiqay. Seniki musudanman-da hali. Ana bu almaslar bor. 27ta. Ularni olib ishlataman. Bardoniga qilich yasasam hech narsa qilmaydi. Ana endi dabdalasini chiqaramiz bu ahmoqni. Tak. Bo'ldi. Endi dabdalasi chiqadi. Faqat bu dardni solib qo'yishim kerak. Hoy ahmoq. Nima? Ha. Senda qanday qilib bu? Chunki sen ana bu oyda 3ta almos blok kelgansan, uni maydalab qilich jasadim. To'g'risan, Misr. Seni nima qilasan, nima qilasan? O'ldir olasan. Qo'lingdan bo'qam kelmaydi, cho'qsan, voy, chuvak. O'laman. Deb qol. Voy, qornim. Voy, ya iflos. Senga bitta narsa bermoqchi edim. Senga bitta narsa bermoqchi edim. Yo'qol, narsani tiqib degan joyga. Burdim senga. O'zingni taniydi, o'zingga. Bu yoqqa kel. Yaramas. Hali 2 kun o'tsa ko'rsataman. Bir kundan keyin unda bolalar ertalab basharasini yo'g'ramiz buni. Bir kundan so'ng vaqtimdan kelayotgan bo'laman. Voy. Ana bir kun bo'ldi, yaxshi ham bo'lib qoldim. Endi buni yediramiz. Chunki ustimizga bor yo'g'i ko'krak olamiz. Ko'krakka esa 8 ta ketadi almos. Qolganlari boshqa ishlar uchun kerak bo'ladi. Xo'sh. Ish ham tugadi. Uyga qaytishim kerak. Ana ketdik. Yaxshi. Temirni endi betga solib qo'yamiz. Nonga qo'shib. Endi buni yirtamiz. Как раз qaytib kelgan payti. Men sekingina mana bu yerlardan tak uyga qaytamiz. Qachon yetib borarkanman? Tak. Xo'p, ana shu yerdan hozir o'tadi. Shu yerda endi orqadan ko'rib qolamiz. Tak. Uyimga borishim kerak. Uyimga kirishim kerak. Qani? Uyingda o'lasan sen. Nima qilar edim? Aybingga yarashasini olasan. Ha, olasan. Ha, kuningni ko'rdingmi? Nima qilding? Mana shu gulni qildim. Qilgan ishingga yarasha bo'ldi. Shurvaqa. Endi uyga kelgandan keyin yo'radim. Borish kerak shuning uchun. Hali dabdala chiqaraman. Nima? Yoki yana kelyapmi? Joyini o'tir. Shunda sasib o'tir. Alloh. Hop, shunda uyga boramiz. Yetirdik-ku. Endi yashin joychamga kiraman. Qayerda ekan hali golemlar bilan dabdalasini chiqaraman. Ana shunday bitta krovatimni olib olaman. Bitta biroz ovqatlar olib olaman. Bunday qilamiz va men kuchga to'ldim. Ha. Gaplashamiz sen bilan. Birozdan keyin Alloh. Uyingga boraman. Xo'sh. Qani uyda? Bo'ldi. Endi meni topolmaydi. Qani u? Qani u? Bu yerdan bir loy qazisak. Qani u? Nima o'zi? Ahmoq. Menda reja bor. Ha, shunday. Uni yo'q qilaman. Juda undan yo'q qilaman degan so'z. Oldimi? Yo'q qilishga kuchi yetmaydi. Endi bemalol o'tirsak bo'ladi. Bu yerda olmoslarim ham xavfsiz. Lekin 17 ta qoldi. Ustimdagi ham normalniy turibdi. Birpasdan keyin buni full qilaman. Nerog'i shu bir oydan keyin. Ovqat ham olganman. 2 kundan keyin ko'rishamiz, короче. Ovqatni yeymiz. Bo'pti unda bolalar, xayr. Voy, oxirgi nonim va ikkinchi kun keldi. Bu safar urushganimizda qarab ne bo'ladi? Voy. Hozir kecha ham tushib qolgan bo'lsa kerak. Tepaga ham chiqaman. Ichib olgan bo'lsa yaxshi bo'lar edi. Lekin ichib olmagan bo'lsa-chi? Ichib olsa, lekin ichmagan bo'lishi mumkin, chunki u qiz bola-ku. No, lekin sigaret chekkaniga qaraganda ichib olgan bo'lishi mumkin. Buni foizi kam-ku, endi bir harakat qilamiz. Ofisga boraman. Ofisga ketdim. Qani? Ofisga. Ofisga. Tak. Bugun bayram bo'ladi ofisda. Ajoyib. Mana shu yerga versak qo'yish kerak. O, hamma tayyor ekan. Qani ketdik. Bayram qilamiz. Yaxshi, ajoyib, ketdik. Ajoyib. Endi ofisga borish kerak. Naq 5 kun ofisda bo'lmadim. Endi 6 kun. Ha, bu eski videolardagi, ya'ni ro'y o'tgan videodagi bloklar. Uyga borishim kerak. Uyga borishim kerak. Voy, bo'yapa-ku. Voy. Nima qilsam? Yo'q, bo'yapa qalaysiz, zo'rmisiz? Yo'q. Jigar sochlar yaxshimi? Xo'p, bo'yapa. Nima bo'ldi? Ichib oldingizmi bo'yapa? Yo'q. Ichib oldingizmi bo'yapa? Yo'q, qayerda edi? Bu yoqda. Mana shu tarafda bo'yapa. Qaysi? Mana shu tarafda. Yo'q, orqada, orqaga bo'yapa. Qayerga? Orqaga. Shu tarafga, etga emas, bo'yapa, bu yoqqa, bu yoqqa. Bu yoqqa kiring. Bu yoqqa kirdi. Sam. Bo'yapa. Bitta bayram qilib bermaysizmi? Qilamiz. Uyga borib olay. Yordam ber. Aha. Keyin. Hop, ketdik boypa. Yugurib yugurib ketamiz. Uyga kiramiz. Keling boypa. Kir. Basseynga sakrayman. 1, 2, 3. Boyapa. Boyapa. Sefiza paroli nima? Shuni ham bilmaysanmi? Bilmayman. Bilmaysan. 1, 2, 3, 4 ku. Bo'ldi, boy yedi. Kompyuterim parolini ham aytaymi? Ha, ayting boyapa. U ham 1, 2, 3, 4. Men uxlayman, men. To'xta. Bu yoqqa kel. Bu yoqqa kel. Mana bunda to'xta. Bu yoqqa kel, orqamdan kel. Kel bu yoqqa. Bu tarafga kel. Kel, bu yoqqa o't. Ma. Arog'imi? Kola ham bor ekan, kolani ichamiz. Mana uni ich. Ma. Uxlayman men. Bo'pti boyapa. Bo'ldi. Bugungi videolarni o'chirib qo'yamiz. Boyda bankrot qilamiz. Hi. Voy. 1, 2, 3, 4. Bo'ldi. Ha. Bittagilarni hammasini uxlatamiz. Yo'q. Просто так yo'q borsak ham bo'ladi-ku. Yo'q. Mana bularni olamiz. Sindirib olaylik. Wow. Wow. Boy, boy, boy. Boyni ko'ti loy bo'ladi, loyni ko'ti boy bo'ladi. Olyapti. Bu sandiqni ham ochaylik. Yo'q, yetadi shuncha sandiqlar. Endi shunchaki wow, qilich kamonlarni ham olamiz. Yablikadan ham ozgincha olamiz. Yo'q. Nima farqi bor? Hammasini ko'pini olib tashlaymiz. Kamonni olamiz. Olmazning qolgan narsalar sindiramiz. Bak, bo'ldi. Bo'ldi. Voy, ko'timda. Ertalab bo'pti-yu. Ye. Ana kim edi? Nima men uyimda? Kameralar o'chiqmi? Meni parolimni kim hech kim bilmasdi-ku. Tak. Ye. Nima o'chiq? Boyligimchi? Boyligim. Boyliklarim. Voy, almasning kiyimlarini ham kiyib Men oldik. ketaman. Hech narsam qolmadi. Qani u boy? Ketdim. Tak. Boy ko'ti loy. Bo'ldi bunda. Shu bilan boshqa joyga ketyapti. Ana shunda ko'rishamiz. Ketsa ketaversin. Uy menga qoladi зато. Bu boyni ikkinchi uyini ham topishim kerak. Va nolgacha olib kelib gadoy qilamiz. Unda bo'pti. Uni uyini topganimda sizlarga xabar beraman. Bo'pti, unda xayr, obunachilar, obuna bo'lib.